Uyalmaysanmi shunaqa narsalar qilgani? Men bu yo'lga adashib kirib qoldim-da. Tekshiring. Toza. Siznikimi? Ha, bizning oshxonamizdagi kartoshka. Oyijon, kechiring. Qizim nimaga yerga tekkandan keyin haddi bizning uyga kelib narsa olib ketaverasizlar. Majbur bo'ldim telefon qilishga. Bu meniki uyimdan olib kelganman. Bo'ynimga qo'yaman deb o'ylamang. Baribdan olmayman. Ko'ramiz. Ekspertiza xulosalariga ko'ra piyodagi barmoq izi onaga tegishli. Piyola onaniki. Dadasi chiqing, qizlaringizni urishib qo'ying. Nima degan gap bu? Aman chiqolmayman, o'tgan safar kiyimlar olib ketdi bular. Sizga kichikindiki o'zga beraman deb. Voy, meni sho'rim qursin. Nima degan gap bu? Roman chaqadi. Mana bumi xola? Onaizor, men bu ishni bilmay qildim, onajon. Men tapchikam. Ikkinchi poyqani buni. Mana xola hamma qo'shiqchilarga chip o'rnatdik, endi qayerdalar ko'nib turadi bemalol. Rahmat o'g'lim, yaxshi ham sizlar bor ekansizlar. Olib chiqing jinoyatchilarni, biz bor ekanmiz, hech qaysi yerga tekkan qiz o'z uyida narsa olib keta olmaydi. O'tlining til qatta qopdi ekan. Qaytib bunaqa narsalarni yutmang. Oshqozonga zarari bu.